Paris Saint-Germain Chelsea. Kim ustunroq? Mareska bo'lganda Chelsea derdim. PSG. 55 ga 45. Sizda Parij, PSG. Ozgina, ozgina. 55 qilib. Siz Jamol aka? Xuddi shunaqa. 55. Lik bu tomonda Galatasaray va Liverpool. 40 60. 40 Galatasarayda. Juda xohlayapman Galatasaray chiqishini. Eh, Shunga nima qilsam ekan? ko'rma. Liverpool ham zo'r emas-da hozir. Endi to'g'ri ozgina O'sha o'ziga kelgan. Liverpool Qardoshlar alami uchun. bor. Qardoshlar uchun Qardoshlar. 51 ga 49. Xo'p, deylik bu tomonda Paris Saint-Germain Liverpool. Xo'p, endi bu yoqda Real Manchester City. 51 ga 49. Kim? City. City nima deydi? 51. Ikkita cho'loq orasida sal yaxshirog'i City bo'lib turibdi-da. Endi ja cho'loq emas, ikkalasi ham. Ikkinchi o'rinni orasida. Ha, ikkita ikkinchi, ikkita hammasi joyida emas. 52. City ya sizda hammi? Qodir Hurmat. Ha, bo'pti, City ketdi yarim finalga bu yoqda. Atalanta Bavariya. Endi shubhasiz Bavariya. Yarim finalga emas, chorak final. Chorak finalga. Ha. Bavariya. 30 ga 70. So'nggi 20. 29 ga 70. Xo'p, chorak final Manchester City Atalanta Bavariya. bechora Borussiya bilan o'ynadi. Ya'ni Bavariya bilan o'ynayotganda. Vaqt endi. Nemislardan qutulolmayapti-da. Ha, endi o'zi aybdor chiqmasin edi. Xo'p. Endi eslatib o'tish kerak, bu hozirgi ikkinchi martadagi holat bo'yicha Ha, ha. tahlillarimiz. Biz hozir shunchaki Keyin taxmin ikkinchi qilyapmiz. marta ham yana taxmin qilishimiz mumkin tugagandan keyin. Bu juda yaxshi narsa o'zi taxmin qilish. Chunki bari noto'g'ri chiqqan bo'ladi. To'g'rilashimiz kerak bo'ladi. Endi ko'zim ochildi. Men katta ish boshlaganman. Chorak finalda Manchester City Bavariya juftligi hosil bo'ldi. Nariyog'ida PSG Liverpool juftligi hosil bo'ldi. PSG Liverpool. PSG. Ben bu safar Liverpool. PSG Liverpool. City Bavariya Bavariya. Bavariya. ketdi. Bavariya bilan PSG yarim finalda. Dahshat va bu tomonda. Bavariya. Yarim finalda Bavariyami? Finalda ham Bavariya. Banda. Ketdi. Oldin aytib qo'yay. Bu yoqqa o'tdik. Newcastle Barcelona. Shu 40 60. Barsa. Sizda Barsa. Barsa. Atletico Tottenham. 55 ga 45 Atletico. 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 Barcelona Atletico juftligi. Chorak finalda. Budoglimt Sporting. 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 Budoglimt. Bayer Arsenal. Yakdil bo'lsa kerak Bayer Arsenalda. Arsenal 10 ga chiqdi. 90. Xo'p, endi Barcelona Atletico. Chorak final. Barsa. Chiqadi. Endi harakat qilamiz, xohlaymiz Barsa. Ha, xo'p, Barcelona ketdi. Sporting Arsenal, Arsenal. Ham chiqdi. Arsenal ketdi.